umid g'afurov marhamat barchaga assalomu alaykum juda yam xursandman ko'rib turganimdan boya aytganimdek butun dunyoda pandemiya koronavirus bo'lgan vaqtda bizada mana shunc yuz kishi to'planib turgani juda yam xursandbo' xursand bo'lsa bo'ladi o'zi boshida maska bilan chiqmoqchi edim lekin maska taqsam gapirsam yechilib ketar ekan shunga noqulayroq bo'ladi demak ismim umid o'zim buxorodanman bir nechta loyihalarimiz bor lekin eng taniqlilardan biri bu trouz va tou ko'pchilik trou tenglik tanqid deb o'ylaydi tanqid o'zagi tanqid o'chog'i kritika va tanqid shu vaqtgacha o'zbekistonda ijobiy qabul qilinmagan tanqid deyilsa ko'pchilik negativ narsani tasavvur qiladi va tanqidchilar tanqid qiladigan blogerlar bor yana biladiki tanqidga munosabat juda judayam yomon masalan tro yozilsa biror bir narsa tanqidiy ravishda yozilsa izohlarda o'zing o'zingsan shunaqa nima uncha kovlaysan bor ket xullas mana shunaqa gaplar va bugungi mavzumiz tanqidiy tafakkur ruscha qilib aytganda критическае мышление inglizchada mana critical thinking va negadir tanqidiy tafakkur deganda ko'pchilik aynan yana tanqid qilishni kritika qilishni ta, shu tasavvur qiladi va bu xato tanqidiy tafakkur deyilganda ko'pchilik yana aytganimdek tanqid so'ziga ko'proq e'tibor beradi ya'ni tanqid qilish demak tanqidiy tafakkur degani hamma narsani tanqid qilish turib olib mana bu yomon bu yomon bu yomon deyish deb o'ylaydi lekin vaholanki tanqidiy tafakkur so'z birligida asosiy urg'u tafakkurda demak uh, asosiy narsa tanqidiy tafakkur deyilganda sizning miyangizning ichida uh, amalga oshirilayotgan jarayonlar tanqidiy tafakkur deganda hech qachon borib turib olib hammani tanqid qilish emas demak o'zining uh, miyasida de, qaysidir jarayonlarga bo'lgan uh, munosabatni shakllantirish turli xil savollar berib o'ziga o'zi savol berib nega bunday nima uchun bunday deyilyapti buning sababi nima ekan va bir nechta источник ya'ni masalan internetda keladigan bo'lsak fake newslar bor bilasizlar fayke newslarga ko'pchilik mana birdaniga ishonib boradi va bu juda ham yomon agar sizda tanqidiy tafakkur shakllanmagan bo'lsa har bir xabarga ishonib ketaverasiz va bu juda ham yomon agar tanqidiy tafakkur rivojlangan odam qanaqa bo'ladi masalan nimadir xabar o'qiydi masalan koronavirus uh, banandan yuqarekan degan bizada o'zbekistonda tarqaldi to'g'rimi ko'pchilik banandan yuqarekan voy banan yemaymiz xuddiki bizar har kun banan yeydigan xalqmiz banan narxi tushib ketdi o'n minglardan banan sevadigan odamlar juda yam mazza qildi o'n mingdan sotib olib har kun banan yeydigan odamlarga aylandi va bu jarayonni o'zi bizga nimani ko'rsatdi demak odamlarda tanqidiy tafakkur juda judayam past demak rostdan ham banan orqali shu virus yuqarkanmi degan axborot qidirilmagan şu, ham shu shunchaki e bo'ldi sotib olmaymiz degan banan e, import qiladiganlar uyi kuydi ancha narxlari tushib ketdi va nechi kishi yozishiga yoz, qaramasdan baribir ta'sir qildi va hozir men harakat qilaman oddiy oddiy misollarda sizlarga ko'rsatishga bu nima ekan deb hayron qolayotgan bo'lishlaringiz mumkin bu yerda o'n beshta odam oddiy shu jamiyatni tasavvur qillik o'n besh kishi va uning o'n besh xil tafakkuri ya'ni fikrlash fikrlash jarayonlari ko'rsatilgan demak kimgadir mana psixologiyadan bilasizlar kimdir o'zini ko'proq doiraga moslab o'ylaydi kimdir yulduz xullas hammasi har xil agar jamiyat tanqidiy tafakkuri unchalik shakllanmagan bo'lsa va barchasining orzu havasi bir xil bo'lsa barchasining kiyimlar kiyim kiyishi hayotiy qanaqadir maqsadlari bir xil bo'lsa mana shunday jamiyatga aylanadi tanqidiy tafakkur bo'lmagan insonlar oddiy shu robotlardan farq qilmaydi demak hammasi bir xil hozir sizlarga harakat qilaman misollar bilan demak moshina olsa moshina hammasi bir xil yoshligida agar nima maqsading nima desa bitta direktor bo'lish deydi uh, yoki uylanib olish keyin o'qishga kirish yoki teskarisi teskarisii o'qishga kirish qayerga юридическийga finansовviyga chunki ularni miyasi boshqa faktorlar orqali ya'ni mendan oldin mirshakar juda yam zo'r mavzuda gapirgan odamlar nima deydi va bu o'shanga o'xshash va shunday jamiyat shakllangandan keyin demak turli xil sohalar rivojlanmaydi chunki jamiyat hammasi bir xil fikrlaydi bir xil o'ylaydi bir xil yeb ichadi va agar qaysi biri yaxshiroq degan savolga o'zingiz manimcha javob berishingiz mumkin hamma bir xil bo'lgan bir xil formada bir xil soch turmaklarida yurgan jamiyat yaxshimi yoki hamma har xil turli xil fikrlar turli xil orzular bo'lgan jamiyat yaxshimi men oddiy misollar bilan harakat qilaman yana tanqidiy tafakkurni qanday qilib rivojlantirish mumkin nima uchun kerak va oddiy misollar bilan ko'rsatishga harakat qilaman bu ikkita inson sizlarga yaxshiroq tanish bo'lishi uchun bular o'zbek bolalarga aylanadi demak bunisi eshmat juda judayam ko'p ishlatiladigan qahramon tro u loyihasini agar kuzatsangiz va bunisi toshmat demak eshmat va toshmat ikkalasi aka uka yoshligida birga o'sib katta bo'lgan ikkalasini ham orzusi rassom bo'lish bo'lgan lekin toshmatga yo'q rassom yaxshi kasb emas nima bo'lasan rassom bo'lib pul topish qiyin undan ko'ra yurist bo'lish kerak undan ko'ra finansist bo'lish kerak deyilgan va ko'rib turib ko'rib turibsizlar mana bu toshmatni hayotiy shiori oddiy qilib aytganda ho'p kim nima desa ho'p deydi endi ko'pchiligimiz bilamiz ho'p bu rozi bo'lish boshini og'ritmasdan nima qilaman sporlashib ho'p eshmatimizda esa uning shiori endi hovrmas lekin ko'p ishlatadigan so'zi nega nega ya'ni nima uchun qaysi sababdan nega bunday deyapsiz degan savollar va mana toshmatga agar toshmatjon sizni tabriklaymiz siz, siz millioner bo'libsiz degan email kelsa toshmat ho'p deydi ishonadi u millioner bo'lganligidan xursand bo'ladi va shu yozilgan so'rovdagi summani ham yuborishga tayyor bo'ladi yoki toshmatjon mana bu straus tuxumlarini sotib olsangiz ikki milliondan ularni katta qilsangiz keyin bizga qaytib sotsangiz pul ishlaysiz deydi ho'p deydi yoki toshmatjonga ahmadboy degan odam kelsa toshmatjon pulingizni manga bersangiz bir yildan keyin ikki barobar qilib qaytarib beraman deydi ho'p deydi yoki yana misol toshmatjon moshinalarni narxini oshiramiz yigirma foizga oshiramiz bizada dollar kursi baland bo'ldi desa toshmat yana ho'p deydi yoki hayotiy misollardan biri toshmat mana bu qo'shnimizni qizi uylanasan shunga toshmat ho'p deydi toshmat mana bu o'qishga kirasan deydi юридический zo'r ajoyib faqat pul berish kerak ho'p deydi demak shu vaqtlarni ichida eshmatimiz barcha shu argumentlarni eshitib de, nega degan savolni beradi nega masalan mana shu qizga uylanish kerak bo'lsa nega nega aynan shu qizga chunki men uni tanimayman balki menga to'g'ri kelmasligi mumkin yoki e, masalan yюридическiy men yurist bo'lolmayman men ko'proq творческий ya'ni ijod qiladigan odamman degan de, de, savollar bilan javob beraveradi va vaholanki mana shu hayot davomida ular ulg'ayib katta bo'lib farzand ko'rib qaysi biri ko'proq baxtli bo'ladi degan savolga manimcha o'zingiz siz javob bera olasiz ko'rinadi toshmatjon hamma narsaga ishonaverib hammasidan rozi bo'lib yashaydigan odam bu yomon emas albatta hozir kimnidir xafa qilmoqchi emasman agar hammasi bilan rozi bo'laversangiz hammasiga hop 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 ha bo'ldi mayli bo'laveradi degan shior bilan yashasangiz mana shu toshmatjonga o'xshab qizil <gızılma> matizingizni ahmadboyga berib yashaydigan bir odamga aylanasiz chunki sizda критический мышления ya'ni tanqidiy tafakkur rivojlanmagan bo'ladi tanqidiy tafakkurni qanday qilib rivojlantirish mumkin hech bo'lmasa eshmatga o'xshab nega degan savolni berib bilish kerak masalan narx oshdimi nega bunga o'ylanish kerak ekanmi nega yuриga kirish kerak ekanmi nega bu endi faqatgina nega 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 deb yurish emas odamlardan so'rab surishtirib qaysidir manbalardan aniqlab masalan internetda qanaqadir xabarlar tarqaladi ko'pchilik birdaniga ishonib repostlar la qiladi like la layklar qiladi unda tanqidiy tafakkur agar bo'lgan odam shu masalan yangilikka boshqa rakursdan qarashga harakat qiladi faqat nima repost qilib yo'q bu xato unaqa emas birinchi analiz qiladi nima uchun bu bunday yozilgan ekan nimadan kelib chiqqan ekan va ko'p holatlarda bu miyasini ichida bo'ladi shuning uchun sizlardan iltimos hozir ko'pchilik yo'q men ham nega degan nega degan savol beradigan shaxsman deysizlar lekin yoshligimda o'zim rassom bo'lishni orzu qilganman manimcha ko'pchilik holatlarda bizada ham eng mashhur eng nima deydi престижный bizada oliygohlar bor lekin odamlardan so'rasangiz nima uchun o'qishga kirding ha uydagilar nima qildi yurist bo'lgin dedi doktor bo'lgin dedi degan fikrlar bilan o'qishga kirishadi va vaholanki vah bizada pachka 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 finanshilar bor pachka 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 yuristlar bor lekin finans ya'ni moliya tizimimiz hech pachka pachkalab pul keltirmayapti shunga ho'p deyishni işte, to'xtataylik bilan tugatmoqchiman demak hamma narsa ham eshitilayotgan kabi qabul qilish kerak emas hamma narsaga ham rozilik bildirib ho'p deb hech bo'lmasa o'zingizni shu xayolingizda fikringiz tafakkuringizda o'zingizga o'zingiz savol berishni o'rganishingiz kerak oddiy qilib tushuntirishga harakat qildim albatta bu judayam chuqur mavzu agar internetda критические мышления yoki critical thinking haqida qidirsangiz juda yam katta katta ma'lumotlar keladi lekin o'n minut ichida bularni hammasini olib chiqish qiyin shuning uchun harakat qildim e'tiboringiz uchun rahmat